Allohim, shu kunlarni yetkazganiga shukur. Iloyim, prezidentimiz sog' salomat bo'lsinlar. Shunaqa go'zal sharoitlar yaratib qo'yibdilarki, uni yetib ham bo'lmaydi. Osmonimiz musaffo bo'lsin. Iloyim, yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz sog' bo'lsinlar, umrlari uzoq bo'lsin, tan jonlari sog' bo'lsin. Shu kunlarni ko'rsatganingga shukur, alhamdulillah. Allohim hamisha panohida o'zi asrasin. Madinani sakinatini, Allohim, Ka'batullohni boyligini tilayman. Allohim, hammamizni yurtimiz tinch bo'lsin, bolalarimiz sog' bo'lsin. Sizlarga ham shu yerlarga borib ibodatlar qilishlikni nasibi ro'za aylasin. Dunyoyinglar bisyor bo'lsin, jahon boricha Alloh yor bo'lsin.